Привет, ребята. Қарелі. Хозыр зорнерс курсы. Бірінші жүзімізден тост салып атамыз. Кен. Базы сұрамыз, сұрамыз, сұрамыз. Чырайлы қылып, о, мана-мана, оп, кен таңаны сұрамыз. Чырайлы қылып, өзіңіз тонилерді кетаналын таңдасаңыз, оқарып, қомиды қону болып, сұрамыз, жақсылап едірамыз. Еш қатты қоп кетмастығы керек қора жоларымыз. Кен пудра сұрамыз. Хамма жоғы кем-кем сұрыш, жақсы пудраны. Kechiringlar, tutilib qolman. Yaxshi qizmanda, shuning uchun tutilib gapiraman. Shunaqa, oppa qiz bo'ldim. Endi tush qo'yamiz. Tik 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 tik. Ana, qo'y bo'ldim. Endi pomada. Aldadim, kontr, kontr suramiz. Tegiga surama. Hamisha keyin tepasiga bunday qilsam chiroyli. Kak. Ana, ko'rdinglar, xullas zo'rg'a tushuntirdim. Shakli o'zi chiqadi tepasiga prosta qilsam, keyin ozgina chizib qo'yma. Qoshim o'zi chiroyli, no prosta boshidagi formani chiroyli qilib qo'yma. Keyin shotka bilan bitta tara olsam, go'zal inson bo'ldim, qoldim, короче. Boshim yuvganman, shuning uchun pate bo'lib turibdi, ahamiyat bermanglar, ребята. Endi podvodka chizamiz. Ko'pchilik so'raydi, podvodka qanaqa chizasiz deb, mana o'rganib olinglar, qizlar jonlar. Mana sekin ichini bo'yab, endi ozgina tagiga chiroyli qilib chizsak, chotkan. Kaltar ochsangiz, undan ham chiroyli turadi. Uzunroqki, uzun yaxshi ko'rsa, uzun kalta chizsa keldi. Asal qiz bo'ldik, qolik yaxshi qiz bo'ldim. Mana uyda, ko'chada bemalol shunaqa bir yurishinglar mumkin, azizlarim. Ребята, ушки, я вас люблю.